Keyingi misolimiz kompyuter tizimida ro'yxatdan o'tishda har bir foydalanuvchiga 15 ta belgidan iborat va faqat 8 ta belgili to'plam, mana to'plam berilgan iborat parol beriladi. Ma'lumotlar bazasidan har bir foydalanuvchi haqidagi ma'lumotlarni saqlash uchun bir xil minimal mumkin bo'lgan butun sonli baytlar ajratiladi. Parollar belgilarga asoslangan kodlash yordamida saqlanadi. Barcha belgilar bir xil minimal mumkin bo'lgan bitlar soni bilan kodlanadi. Parolning o'zidan tashqari tizim har bir foydalanuvchi uchun qo'shimcha ma'lumotlarni saqlaydi. Buning uchun barcha foydalanuvchilar uchun bir xil bo'lgan butun sonli baytlar ajratiladi. 20 ta foydalanuvchi haqidagi ma'lumotlarni saqlash uchun 320 bayt kerak bo'ldi. Bitta foydalanuvchi haqidagi qo'shimcha ma'lumotlarni saqlash uchun necha bayt ajratilgan? Javobda faqat butun son baytlar sonini yozing debdi. Bu yerdagi ma'lumotga qaraydigan bo'lsak, demak bu yerda 8 ta bizga harf bergan, 15 ta belgidan oshmasin degan, ya'ni 15 ta belgidan iborat. Ya'ni 15 ta belgidan iborat. Parol berilgan. Ma'lumotlar bazasida har bir foydalanuvchi haqidagi ma'lumotlar saqlanish uchun bir xil minimal, ya'ni buni minimal mumkin bo'lgan butun sonli baytlar ajratiladi. Parollar belgilarga asoslangan kodlash yordamida saqlanadi. Barcha belgilar bir xil minimal mumkin bo'lgan bitlar soni bilan kodlangan. Demak, bitlarda kodlangan. Parollarning o'zidan tashqari tizim har bir foydalanuvchi uchun qo'shimcha ma'lumotlarni saqlaydi. Ana ko'ryapsizlar? Bu yerda yana qo'shimcha ma'lumot ham saqlar ekan. Ya'ni paroldan tashqari ham qo'shimcha ma'lumot saqlaydi. Misol uchun parol saqlasa, parolni yozadigan bo'lsak, mana A, V, C deb bundan tashqari bunga qo'shimcha ma'lumot ham saqlayotgan. Demak, bu kimniki bu? Bu aytish mumkin sarvarniki. Sarvar. Mana bu qo'shimcha ma'lumot hisoblanadi. Ya'ni sarvarni paroli degan mana. Ikkita narsa borda bu yerda. Parol bor va qo'shimcha ma'lumot bor. Bu ham buning uchun deyapti, barcha foydalanuvchilar uchun bir xil bo'lgan butun sonlar. Bular ham butun sonlar baytlardan iborat ekan. Demak, 20 ta foydalanuvchi haqidagi ma'lumotlarni saqlash uchun 320 bayt kerak bo'ladi. Bitta foydalanuvchi haqida qo'shimcha ma'lumotlarni saqlash uchun necha bayt kerak bo'ladi? Demak, necha bayt ajratilgan. Demak, bu ko'rinishdagi misollarni ishlashda biz birinchi etadigan ishimiz mana bu yerdagi 8 ta belgini olamiz va shu 8 ta belgi necha bit bilan kodlanadi, shuni bilib olishimiz kerak. Demak, 8 ta belgimiz hammamiz bilamiz, bu 2 ning 3-darajasi bo'ladi. Ya'ni i3 ga teng bo'ladi. 3 bit bilan kodlasak bo'ladi buni. 3 bit. Ha, bu bor. Endi ketadigan ishimiz, demak, 8 bit bilan 15 ta belgidan iborat parol deyapti. Buni nima qilamiz? 15 ga ko'paytirib olamiz. 15 ko'paytirilgan 3. Bu ham 45 ga teng bo'ladi. Endi mana shuning o'zini aytyapti, minimal mumkin bo'lgan butun sonlar mana. Butun sonli baytlar ajratilgan deyapti. Demak, butun sonli bayt deyaptimi? Shu 45 ni biz bo'lamiz 8 ga. Demak, 8 ga bo'ladigan bo'lsak 5 marta bo'ladi. Bo'lib olamiz. 5 marta bo'ladi, yana 40 bo'ladigan bo'lsa 6. 6, 5,6 taxminan. Bu ham 6 bayt deb olsak bo'ladi. 6 bayt. Mana bu 6 bayt kelib chiqdi. Bo'ldi. 6 bayt bilan 48 bit kodlasa bo'ladi, lekin minimal shu. 48 bit 6 bayt hisobiga olib ketsak ham bo'ladi. 6 bayt. Endi
bizdan so'rayapti. Demak, 320 bayt bilan 20 ta foydalanuvchini biz kodlashimiz mumkin ekan. Demak, 20 ta foydalanuvchini 300 bilan 300 qancha 320 bayt bilan kodlaydigan bo'lsak, bu nima qilinadi? Qanday topiladi? Demak, ko'paytirilgan x deb olamiz buni. Ya'ni noma'lumni va bunga qo'shamiz 6 ni. Ya'ni qo'shimcha ma'lumotni barobar. Bu ham teng bo'ladi 320 baytga. Mana shu 320 baytga teng bo'ladi. 20 ta foydalanuvchini ana qo'shimcha ma'lumoti hamda paroli. Yani qo'shimcha va paroli mana. Mana shu qavs ichidagi qo'shimcha ma'lumot bilan parol. Endi shuni hisoblaymiz. Buni hisoblaydigan bo'lsak, x barobar x plus 6 barobar, demak bu 16 bo'ladi. X barobar 10 bo'ladi. Bo'ldi, javob kelib chiqdi. Demak, biz necha bayt ajratilgan ekan? Bizga 10 bayt ajratilgan ekan. Javob shu.